tarixdagi eng uzoq qamoq muddati. Erkinlikni cheklash dahshatli hukm. Hatto bir necha kun yoki hafta panjara ortida o'tirish ham og'ir sinovdir. Lekin go'yoki cheksizdek tuyuladigan aqldan ozdirar darajada ko'p muddatlarchi. 40, 60, 70 yoki hatto 5000 yilgacha nima deysiz? Tarix bunday voqealarni ko'pini biladi va men ularni siz bilan baham ko'raman. E'tiboringizda Expert Media kanali va ushbu dasturda men tarixdagi eng uzoq qamoq jazosini o'tagan odamlar to'g'risida hikoya qilaman. Yana sizni aql bovar qilmas qamoq muddatlaridan tashqari sayyoramizdagi eng dahshatli qamoqxona tasvirlari kutmoqda. Videoni boshlashdan oldin kanalga obuna bo'lishni va tayyorlayotgan mahsulotlarimizga like bosishni eslatib o'taman. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Paul Geidel Guinnessning rekordlar kitobiga hamma ham kira olmaydi. Qolaversa u bir jinoyatchi bo'lsa. Ammo Geidel buning uddasidan chiqdi. Tarixdagi eng uzoq qamoq muddati aynan unga tegishli. Bunga ishonish qiyin, lekin Geidel deyarli 69 yil umrini panjara ortida o'tkazdi. Keling, tartib bo'yicha birma-bir aytib o'tamiz. 17 yoshida u Nyu-Yorkdagi mehmonxonalardan birida qavat xizmatchisi bo'lib ishlagan. Bu 1911 yili sodir bo'lgan. Bir kuni bir badavlat broker mehmonxonaga kirib keldi va Geidel uni tunashga qaror qildi. Tunda uning xonasiga kirib, xloroformli matoni uxlab yotgan dallolning yuziga bosdi. Paul uni qisqa muddatga nokaut qilib, pulni olib ketishga umid qilgandi. Biroq hammasi rejadagidek bo'lmadi. Geidel tasodifan brokerni o'ldirib qo'ydi. Tez orada talon-taroj qilish rejasi ish bermagani ma'lum bo'ldi. Chunki o'ljaning hamyonidan faqat bir necha dollargina topildi. Bir necha kundan so'ng Geidel hibsga olindi va 20 yillik qamoq jazosiga hukm qilindi. 1926 yilda esa u aqldan ozgan deb topildi va kasalxonaga yuborildi. Davolanish 1972 yilgacha davom etdi. Shundan so'ng Geidel Nyu-Yorkdagi Fishkill qamoqxonasiga o'tkazildi. O'sha vaqtga kelib Paul qamoqda yashashga shunchalik ko'nikib qolgan ediki, hatto 1974 yilda shartli ravishda ozodlikka chiqish taklifini ham rad etdi. Shuningdek, so'nggi yillarda u qamoqda o'zini ancha erkin his qilardi. Masalan, qamoqxona xodimlari bilan beysbol o'yinlari va pikniklarga borardi. 1980 yilda Paul jami 68 yil va 245 kunlik jazoni o'tab, nihoyat qamoqdan ozod qilindi. Oradan bir inson umrichalik davr o'tgan edi. Shuning uchun Geidelning yangi, o'zi uchun notanish dunyoda yashab ketishi oson bo'lmadi. Qariyalar uyiga jo'natildi va u yerda 1987 yilda vafot etdi. 68 yillik qamoq muddati juda uzoq, lekin bu hali hammasi emas. 20-asrda yana bir rekordchi bor edi. Asl kelib chiqishi fransuz bo'lgan avstraliyalik Charles Fossard 1903 yilda William Ford ismli keksa odamni o'ldirib qo'ydi va ustiga-ustak oyoq kiyimlarini o'g'irlab oldi. Oradan ko'p o'tmay politsiya uni darbadarlikda ayblab, uyidan uncha uzoq bo'lmagan joyda hibsga oldi. Ammo keyin huquq-tartibot idoralari xodimlari Fossardning oyog'ida o'ldirilgan shaxsning poshnasida maxsus naqshi bor poyabzalni payqab qoldi. Qotilni qo'lga olishga to'g'ri keldi. Sud jarayonida Fossard o'zini juda g'alati tutdi. Ba'zan bema'ni gaplarni aytardi va keyin o'z aytgan so'zlarini inkor etardi. Keyin yana ularni tasdiqlardi. Sudya Fossardni nosog'lom deb topdi va qamoqxona o'rniga ruhiy shifoxonaga yubordi. Fossard u yerda aqlga sig'mas darajada uzoq, 70 yil 303 kun qoldi. Ayni paytda bu tarixdagi eng uzoq qamoq jazosi hisoblanadi. To'g'ri, Paul Geideldan farqli o'laroq ozodlikka chiqarilmadi va 1974 yilda kasalxonada vafot etdi. Har holda 60 va 70 yillik qamoq juda katta muddat, lekin bundan yuzlab, hatto minglab marta uzoqroq davr haqida nima deyish mumkin? Ajablanarlisi shundaki, hatto bunday haqiqatdan yiroq bo'lgan muddatga ham qamashlari mumkin. Rekord muddat 384912 yilni tashkil etadi. Bu taxminan 5000 marta umrbod qamoq jazosiga teng. Xo'sh, bunday muddat kimga berilgan edi?
xavfli seriyali qotilgami, josuskami yoki undan ham yomonmidi? Ajablanarlisi, bir necha ming asrlik qamoq jazosiga oddiy pochtachi munosib ko'rilgan. Gabriel March Grandos bunday muddatga, yumshoq qilib aytganda, o'z ishiga vijdonan munosabatda bo'lmagani uchun qamalgan. U o'ziga yoqmagan yozishmalarni e'tiborsiz qoldirardi va oxir-oqibat hatto yo'q qila boshladi. Ammo bundan oldin u xatlarni ochib, agar bank cheklarini topsa tortib olardi. Bir necha yil davomida u 43 mingga yaqin xatni o'z egalariga yetkazib bermadi va 50 ming yevroni o'g'irlab oldi. Shubhasiz u jinoyat qilgan va jazoga loyiqdir. Lekin nega birdan deyarli 385 ming yillik qamoq? Bu yerda hamma narsa oddiy. Sudya har bir topshirilmagan xat uchun 9 yildan jazo belgiladi. Gabriel qamoqqa ravona bo'ldi. Ammo vaqt o'tishi bilan hamma juda qattiq jazo tayinlanganini tushunib yetdi. Shuning uchun 14 yildan so'ng pochtachi uncha ko'p bo'lmagan jarima to'lab ozodlikka chiqarildi. Charles Scott Robinson. Gabriel March Grandos haqidagi hikoya qoidadan istisnodir. Odatda yuqoridagi kabi jinoyatchilar uchun uzoq muddatli jazo berilmaydi. Lekin favqulodda xavfli jinoyatchilarni albatta jiddiy jazo kutadi. Bir vaqtlar Charles Scott Robinson hatto Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan. Ammo bu hech ham ko'krak kerib maqtanadigan rekord emas. Oklahomalik bu nusxa 1990-yilda voyaga yetmagan bolalarga nisbatan bir qator dahshatli jinoyatlarni sodir etgan. Aniqroq aytsak, bolalarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lgan, kuch ishlatgan va hokazo. Haqiqat oshkor bo'lgach, Robinson hibsga olindi. Umuman olganda, hamma unga qarshi edi. Qilmishlari jamoatchilikni qattiq g'azablantirgandi va hakamlar hay'ati sudyadan har bir bola uchun 5000 yilga ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinlashni talab qildi. Sudya ham bahslashib o'tirmadi va hay'at aytganidek yo'l tutdi. Natijada Robinson 30 ming yillik qamoq jazosiga hukm qilindi. Voqeani yanada qiziqarli qilish uchun sudya 5 ming yil davom etadigan barcha muddatlarni birin-ketin o'tkazish kerakligini ta'kidladi. Go'yoki kimdir jinoyatchining hech bo'lmaganda 50 yoki 60 yil o'tirishiga ishonadigandek. Aytgancha, Robinson hamon qamoqda. Albert Wood Fox. Albatta, qamoqda o'tirish qiyin. Lekin agar jinoyatchi kamerada yolg'iz bo'lmasa, hech bo'lmaganda kim bilandir muloqot qilishi mumkin. Jinoyatchi jazoni yolg'iz o'tashi juda og'ir bo'ladi. Qahramonimiz Albert Wood Fox aynan shunday sinovga ro'baro' bo'lgan. Yana u qandaydir 2 yil emas, naqd 43 yil jazoni o'tadi. Bu vaqt davomida u ijtimoiy aloqalardan mahrum bo'lgan. Aniqrog'i, butunlay izolyatsiya qilingan. Dastlab Wood Fox Robert King va German Wallace bilan birgalikda o'g'irlik qilgani uchun axloq tuzatish muassasasiga tushdi. Bu uchovlon Angola uchligi laqabi bilan mashhur. 1972-yil aprel oyida Luiziana shtatidagi davlat xavfsizlik qamoqxonasidagi tartibsizlikdan so'ng Wood Fox bir kishilik kameraga ko'chirib o'tkazildi. To'polon paytida qo'riqchi halok bo'lgan edi va bunda Wood Fox'ni asosiy aybdor deb topishdi. Shuning uchun uni karserga qamab qo'yishdi. Wood Fox'ning sheriklari 2000-yillarning boshida ozodlikka chiqarildi. U esa faqat 2016-yil boshida ozod qilingan. Ehtimol Wood Fox qo'riqchini o'ldirmagandir. Unday holda Albert bunday og'ir yolg'izlik jazosini nohaq tarzda o'tagan bo'lib chiqadi. O'tgan yili rekordchi jinoyatchi vafot etdi. Robert Maudsley. Bu kannibal o'qituvchi aslida kim ekanini barcha yaxshi biladi. Xavfli seriyali qotil, psixopat va kannibal. Yaxshiyamki, bu qahramon xayoliy bo'lib, uni faqat kitoblar va filmlarda uchratish mumkin deb o'ylasangiz, xato qilasiz. Aslida, kannibal real hayotdagi haqiqiy prototipdir. Umuman olganda, ular bitta emas, ammo Robert Maudsley ularning eng yorqin namunasidir. Bu nazorat qilish butunlay imkonsiz bo'lgan xavfli seriyali qotil 1974-yilda odam o'ldirgani uchun umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan. Maudsley aynan qamoqxonada seriyali qotilga aylandi. 70-yillarda u panjara ortida yana 3 kishini o'ldirdi. Yana qotillik qilish uchun arzirli sabab ham yo'q edi. Maudsley o'ziga oz bo'lsa-da yoqmagan har qanday odamni o'ldirishi mumkin edi va qurbonlari uchun zarracha ham pushaymon bo'lmasdi.
Ma'muriyat Modsli hatto qattiq tartibdagi qamoqxonada ham o'ta xavfli ekanligini tushundi va bir kishilik xonaga o'tkazishdi. Endi u yer ostidagi oynavand bir kishilik kamerada jazoni o'tayapti. Faqat shu tarzdagina u boshqa hech kimni o'ldirmasligiga ishonch hosil qilishingiz mumkin. Aytgancha, joriy yilning yanvar oyida Modsli tarixiy rekord o'rnatdi. U 16400 kundan ortiq bir kishilik kamerada o'tirdi. Bu deyarli 45 yil to'liq yolg'izlik va izolyatsiya deganidir. Richard Phillips. Bugun men sizga yuqorida hikoya qilgan barcha odamlar albatta jinoyat sodir etgan va shunga munosib ravishda jazolarni o'taganlar. Lekin hamma ham bilmaydiki, begunoh odamlar ham ko'pincha nohaq ravishda qamoqqa tashlanadi. Bu do'zax azoblari Richard Phillipsning ham boshiga tushgan. 1971-yilda u qotillikda ayblanib hibsga olindi va qamoqqa tashlanadi. Keyinroq esa u qotillikni sodir etmagani ma'lum bo'ladi. Phillips dastlab 7 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan edi. Biroq u qilmagan jinoyatining yangi tafsilotlari oshkor bo'la boshlagach, jazo muddati ham oshib bordi va oxir-oqibat 46 yilga yetdi. Faqat yaqindagina Richard to'liq oqlandi va ozod qilindi. Hamda qilmagan aybi uchun qamoqda o'tirish bo'yicha rekord qayd etdi. Lekin eng muhimi, u aqldan ham ozmadi, kek tufayli yovuz insonga ham aylanmadi. Richard qamoqda vaqtni behuda o'tkazmadi. She'r yozdi va rasmlar chizdi. Hozir ular bir necha minglab dollar narxda sotilmoqda. Phillipsga yana 1,5 million dollar tovon puli va'da qilingan. Ammo bu o'nlab yillar davomida begunoh qamoqda o'tirgani uchun munosib bahomi? Mark Defrist. Aminmanki, Richard Phillips qamoqdan qochish haqida bir necha bor o'ylagan, lekin hech qachon bunday qilmagan. Zero u doimo tartibli inson bo'lishga harakat qilgan. Ammo Mark Defrist butunlay boshqacha o'ylaydi. Uning fikricha, agar qochish mumkin bo'lsa, uni albatta amalga oshirish kerak. Aks holda, qamoqdan qochish bo'yicha o'rnatgan rekordini yana qanday tushuntirish mumkin? Mark naqd 7 marta hibsdan qochib ketgan. Buning uchun u hatto Floridalik Gudini laqabini oldi. U turli jinoyatlar uchun qamoqqa tushardi. Mashinalarni eshigini buzardi, tunardi va hatto olib qochardi. Bu boshlanishi edi. Keyinchalik uni ko'plab qochishga urinishlari uchun muddat qo'shib bera boshladilar. Aslida u hammasi bo'lib 13 marta qochishga harakat qilgan, ammo faqat 7tasi muvaffaqiyatli chiqqan. Qochish paytida u qulflarni buzardi. Qisqa elektr tutashuvini uyushtirardi va hatto xodimlarning ovqatiga qisqa muddatga hushyorlikni yo'qotishlari uchun noqonuniy moddalarni aralashtirib berardi. Defrist qochayotgan paytida ozodlikda ko'p qola olmasligini bilsa ham, baribir buni tashkillashtirardi. Natijada u umrining jami 34 yilini panjara ortida, shundan 27 yilini bir kishilik kamerada o'tkazdi. Darvoqe, u hozir ham hibsda, faqat endi yangi qamoqxonada. Yetti marta qochishdan ko'ra ajabtovurroq yana nima bo'lishi mumkin? Faqat 100 dan ortiq mahbus ishtirokidagi ommaviy qochish. Butun tarixda bunday qochishlar juda ko'p bo'lgan, ammo hozir men sizga rekord haqida gapirib beraman. Bu 1971-yilda sodir bo'lgan. O'shanda 111 kishi Urugvaydagi Punta Carretas qamoqxonasidan qochib ketgan. Qochish uchun reja tuzilgan va boshqa jabhalar inobatga olinib, haqiqiy operatsiya ishlab chiqilgan. Mahbuslar kameralar orasidagi devorlarni buzib, ularni gazetalar bilan yashirib qo'yishgan. Shuningdek, qamoqxona hududidan tashqaridagi turar joy binosi tomonga qarata 45 metrlik tunnel qazishdi. Tasavvur qilyapsizmi? Birdan mehmonxonangizning poli teshilib, ichkaridan 111 nafar mahbus chiqib kelsa. Ajablanarlisi, katta qochish missiyasi katta qiyinchiliklarsiz amalga oshdi. Qochoq mahbuslarning barchasi yangi kiyim va hujjatlarni qabul qilib oldi. Shundan so'ng ular mashinalarga o'tirib, Urugvay poytaxtining turli qismlariga tarqalib ketishdi. Qizig'i shundaki, ulardan biri Jose Mujico edi. U 2010-2015 yillarda Urugvay prezidenti bo'lgan va kamtarona turmush tarzi, saxovatli insonlarga xayrixohligi bilan hammaning xotirasida qolgan. Urugvaydagi Punta Carretas qamoqxonasi qattiq tarkibdagi qamoqxonadir. Demak, unda jazoni o'tash oson bo'lmagan. Ammo aminmanki, Gitarama deb nomlangan qamoqxona bilan solishtirganda, Punta Carretas haqiqiy jannat edi.
Zero Gitarama sayyoramizning eng dahshatli va shafqatsiz qamoqxonasi deb tan olingan. Muhanga nomi bilan ham tanilgan bu jazoni o'tash muassasasi Afrika qit'asining Ruanda davlatida joylashgan. Qamoqxonaning asosiy muammosi u yerda mahbuslar haddan tashqari ko'pligidir. Dastlab bu joy 400 mahkumga mo'ljallangan edi. Ammo hozirda unda 7000 mahbus bor. Tirbandlik deyarli 20 marta yuqori va bu haqiqatan ham qo'rqinchli. Mahbuslar tom ma'noda bir-birining ustida o'tirishadi. Ba'zan ular kun bo'yi turishlari kerak, chunki o'tirish uchun joy yo'q. Yana bir-birlariga yopishib, juda yaqin uxlashlari kerak. Bunday tirbandlik antisanitariya holatlariga olib keladi. Gitaramadagi pollar chiqindi va inson axlati bilan qoplangan. Umuman shamollatilmaydi. Gigiyenaga esa umuman rioya qilinmaydi. Ovqatlari ham dahshatli. Shu tufayli mahbuslar ba'zan hech bo'lmaganda yana biroz omon qolish uchun bir-birlarini yeyishlari kerak. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, bu yerda har kuni taxminan 5 kishi pnevmoniya, dizenteriya, gangrena va nafas yetishmasligidan vafot etadi. Gitaramada omon qolish nihoyatda qiyin sinov, lekin hatto bu qamoqxonadan omon chiqqanlar ham uzoq vaqt davomida bunday do'zax azobining asoratlaridan xalos bo'la olishmaydi. Va nihoyat men yakunda sizga dunyodagi eng qattiq va shafqatsiz deb atash mumkin bo'lgan boshqa qamoqxona haqida gapirib beraman. To'g'ri, Gitaramadan farqli o'laroq, bu yerda shafqatsizlik antisanitariya sharoitida emas, balki aql bovar qilmaydigan xavfsizlik choralarida namoyon bo'ladi. Gap AQShning Colorado shtatidagi ADX Florence qamoqxonasi haqida ketmoqda. Bu xavfsizlik super maksimal darajada ta'minlangan muassasadir. 6 bosqichli qo'riqlash tizimi, maxsus kamera tartiblari, texnologiyalar, oliy maqomli qo'riqchilar va juda qattiq rejim bu Florensni eng xavfsiz qamoqxonaga aylantiradigan jihatlardan bir nechtasi xolos. Bu yerdan qochishning umuman iloji yo'q. Zero qamoqxona mavjud bo'lgan 10 yil davomida hech kim bunday muvaffaqiyatga erisha olmadi. Boshqacha bo'lishi ham mumkin emas, chunki aynan shu qamoqxonada butun dunyoning eng xavfli jinoyatchilari, taniqli narkobaronlardan tortib, davlat sirlarini oshkor qiluvchi ayg'oqchilar u dunyoning eng taqiqlangan tashkilotlari harakati rahbarlarigacha jazo o'tamoqda. Azizlar, qaysi qamoqxona sizni ko'proq hayratda qoldirganini izohlarda yozib qoldiring. Shuningdek, agar sizga qiziq bo'lgan bo'lsa, video ostida like bosing va Expert Mediaga obuna bo'ling. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Tomosha qilganingiz uchun tashakkur. Ko'rishguncha do'stlar.